Bo'ri bosar itlar qanday tarbiyalanadi eshitganmiz. Men cho'ponlardan eshitganman. Bitta sirtlon bilan, ya'ni ichkariga bir tirnoqli kichik bola tug'iladi. Keyin uni bitta tug'ilgani uchun va o'sha tirnoqi ichkariga qaragani uchun cho'ponlar aytadi, uni tarbiyalasang, u bo'rini bosadi. Aslida hech bir it bo'rini yenga olmaydi. En kuchlisi ham. Gibrid itlarda aytmayapman hozir, chatishtirilgan bir itlar bor, ularda aytmayman. Toza itlar, qaysi parodadan bo'lishdan qat'i nazar, bo'rini yenga olmaydi. Faqat bitta shart bilan yengishi mumkin, u tarbiyalansa. Bilasizmi, u qanday tarbiyalanadi? Hali kichik bolasi ekan, yer chuqur qovlanadi, u chuqurga tashlanadi. Va xamir qilib nonni, zuvola xamirini qilib cho'g'di ustiga shunday tashlab yoki tashlamasdan ham bo'rini terisiga 3-4 kun o'rab qo'yiladi. Tuz solinmaydi, chunki tuz ko'zni nurini oladi. Tuzsiz bo'ladi u. Boyagi bo'rini terisiga o'ralib, keyin unga beriladi. Unga hech narsa berilmaydi, bo'rini terisiga o'ralmagan. U taomda bo'rini hidini, taomni hidi deb bilish kerak. Va usti yopib qo'yiladi, u kichik bola ekan va u yerdan agar bir kuni uzoqdan bo'rini hidini olib, o'sha chuqurdan usti yopilganiga qaramasdan chiqib ketolsa, u bo'rini bosadi. Biz ham bolaligimizda, keyin talabaligimizda bunday sinovlarni, og'riqlarni, nima hayot bizni xuddi shunday tarbiyalab keladi. Kichik-kichik muammolar bilan, yoshimizga mos, aqlimizga mos muammolar bilan hayot bizni uchrashtiradi. Va bir kuni u yerdan olganimiz tajribalar, kuchlar, boshqa hammasi bilan yig'ilib kelib, keyin oldimizdan chiqqan katta narsalarni ustidan g'alaba qozonamiz. Bir aytish mumkin bo'lsa, bir natijalarga erishamiz. Ana o'sha yillar bo'lmasa, u talabalikda bo'lsin, u boshqa joyda bo'lsin, u og'riqlar, u stamlar, u yo'qchiliklar bo'lmasa Dostoyevskiyning bir gapi bor. Agar bir insonning qalbida toza istirobi bor va yoki yo'qligini bilmoqchi bo'lsangiz, u odamni yaxshi va yoki yomonligini bilmoqchi bo'lsangiz, uni tabassumiga qarang. Agar kimni tabassumi go'zal bo'lsa, uni ichida eng og'ir bir istirob bor. Ya'ni biz yasharkanmiz, bizni kuchlantirayotgan narsalar biz yashayotgan muammolardir. Boshqa hech narsa. Bizni kichkinaligimizda bugun ota-onalar agar farzandimga mana bunday ustunlik bo'lsin, u bo'lsin, mana bu kam bo'lmasin, ko'sti bo'lmasin, mashinada yursin, u komfortlar ichida bo'lsa, esdan chiqarmaylik. Bir kuni xuddi o'sha joyda chaqiladi. Xuddi o'sha joyda yiqiladi. Ota-ona farzandiga qayerda keragidan ortiq yordam qilgan bo'lsa, o'sha bola o'sha joyda yiqiladi. Hayotda, kelajakda. Osmondagi bolalar.